Assalomu alaykum. Men Nozimani onasi bo'laman. Tushuninglar, insonlar. Men bekorga Koreyada Chiqarsan peshvoz taqdir. Yotgan joyi nurga to'lsin deb xayrlashgani kelamiz. Kelib oldim oldimga. Jonim olib kelib oldim, qarang. Siz Marhuma Nozimaning vafot etgan kuni o'zbekistonliklar tomonidan O'zbekiston bilan birgalikda yuvib, ularni tozalab, kafanga o'ragan jumlasidan shu videosi kelinlar qizlarimiz. Bir necha vaqtlardan beri sirli bo'lib qolayotgan Nozima Kimning vafoti kundan kunga ochiqlanib bormoqda. Aziz do'stlar, siz ham ushbu videoga layk bosing va izohlarda qoldiring. Kimni bu yerda haq deb o'ylaysiz? Avazbek, Dalil Uz yoki Sherzod, nima deb o'ylaysizlar? Fikrlaringizni izohlarda qoldiringlar. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Ha, tinchmanman. Chaqaloq olib kelib oldim oldimga. Jonim olib kelib oldim, qarang. Voy, jonim mani. Мультик qo'yib berib o'tiribman. Ha, tinchman, zo'rman. Marjon keldi. Hammasi yaxshi, xavotir olmang. Chaqaloq. Ma, oy, Mustafa. Ay, jonim.